De La Fruz Jureyva, Qiziroq tumani Yangiobod mahallasi xonadonlarining biriga kelin bo'lib tushganiga 3 yildan oshdi. Bu oilada asosan dehqonchilik va chorvachilik bilan shug'ullanishadi. De La Fruzning turmush o'rtog'i esa Rossiya davlatida. U ish so'rab oilaga oz bo'lsa-da moddiy ko'mak berish maqsadida tuman hokimi bilan o'tkazilgan qabulda murojaat qilgan. Aniqrog'i o'zi va qayinsinglisi bilan birgalikda qabulda ishtirok etishdi. Gap shundaki, De La Fruz yoshligidan tikuvchilikka qiziqadi va uning sirlarini onasidan o'rgangan. Agar tikuv mashinkalari berilsa, tikuv sexi ham ochmoqchi. Aytish joizki, qabulda De La Fruz va qayinsinglisi ayollar daftariga kiritilib, ulardan tikuvchilik asbob-uskunasiga ehtiyoji yuzasidan ariza olinib, bankka kiritildi. Bir hafta muddatda mashinkalar beriladigan bo'ldi. Men Qiziroq Pet kollejda o'qigan, boshlang'ich yo'nalishi bo'yicha. Boshlang'ich yo'nalishini bitirdim. Uyda edim, uy ishlari bilan. Keyin 2019-yil to'yim bo'lib, bir yerga turmushga chiqib kelganman. Bu yerda 3 yildan beri shu farzandlarim, uy ishlari, agrotda ishlaymiz shu. Endi tikuvchilik qilmoqchi bo'lib, qaynsinglim bilan murojaat qildik. Tikuv mashinasi berib, endi o'zimiz band qilmoqchimiz, ishlamoqchimiz. Endi keyingi haftadan boshlab bizga mashina chiqarib beramiz deyishdi. Tikuvchilikda o'z qizlik vaqtim ojonim o'rgatgan. Shu bolalarimga ko'ylak tikkanman. Qizlik vaqtimda uydaligimda tog'am qizlariga, o'g'illariga kiyim tikib berganman. Biz shu mashinka olsak, endi boshlab ko'rmoqchimiz. Ishimiz xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketsa, keyin kengaytirib bir sexni ochmoqchimiz qaynsinglim bilan birgalikda. Shuni niyat qilib harakat qildik-da mana shu ishga. Ma'lumotlarda keltirilishicha Yangiobod mahallasida 18-30 yoshgacha bo'lganlar 927 nafarni tashkil etadi. Ularning bandligini ta'minlash maqsadida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda shu mahallamizda yoshlarga 10 nafar yoshimizga haydovchilik guvohnomasi uchun 1,80 million so'mdan pul to'lab berdik. Bundan tashqari 2 nafar talabamizga oilaviy sharoit sal og'irliq bo'lganligi sababli 2-tasini 2,5 milliondan kontrakt to'lovlari to'lab berdik va 43 nafar yoshimizni 10 yil asosida muddat 10 yil asosida yer berish bilan ularni ham band qildik. 43 nafar hozir 10 yillik yerga hujjat qilib, hammasini ular ham olib bo'lib, birinchi ekindan foydalandi, yaxshi daromad ko'rdi.